Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, hammani kirib kelgan bayramlar bilan tabriklayman. Va meni ham borku, kutib o'tiribdi, ikkita подписчик kutib o'tiribdi. Norquz aka, jiring olib olib kelamiz deb. Xudo xohlasa, biz ham ketyapmiz masjidga borku, mana shu mashinada, xudo xohlasa, ketyapmiz. Mana aka, hurmatli подписчик lar, mana shular hammasi namoz o'qigan kelgan. Hammalaringizni hayit bayrami bilan tabriklayman. Xudo xohlasa, yanagi yilgacha hammamiz sog' salomat, bardam, baquvvat deydiku. Bir nechta odamlar ikkiga kirib ketamiz. To'xtab turdi, o'zi to'xtata, shoshmangiz. Ha, bu yoqda yopib qo'yibdi ekan. Qo'limdagi usta bachchalar bor, to'maringlar. Bular ham telefon. Mana aka, juma namozidan borku, ikki упаковка булочка oldim. Булка dan oldim. Xudo xohlasa, klientlarga pirillab tarqatamizda. Nima bor? Кофеварка bor, chaynak bor. Chaynakka kofeni quyib pirillatamiz. Hali mashinada nariq qo'yib kelganman borku. Rodniki degan yerda ekan masjidi. Xudo xohlasa, har juma kun kelaveramiz. Sizlar ham kelaverasizlar. Mana булка bilan kofe ichgani.